Preview. Daryolarning bir yuzida uylar izi oqarishib ko'rinadi boylar izi. Lablaringdan endi kim o'par jonim mening Nilufar. Endi shunday kirib chiqib turamiz endi. Граница bo'yidan kirib chiqib turamiz endi. Ha, u yoqqacha chopib yubordik, nima qilamiz endi? Ha, ko'mamizmi, nima qilamiz? Ha, endi qayerga ildirib qo'ysam bo'laveradi. Endi shunday. Ha, qo'shnimiz bor, sotib oldik. Juda ham zo'r kishi. Граница da turamizda, qo'shnimiz. Sotib oldi aka. Sotib oldi aka. Ana. Eshitmaydi-da. Sotib oldi aka. Ana. Eshitadi, yoqin boqirsang eshitiladi. Sotib oldi aka, ertaman saharda nonushtaga keling, tog'o. Ne deysin? O ya. Et. Ertamanda saharda nonushtaga keling, tog'o. Ha, ma'qul. Ana. Endi граница bo'yidan chinday sal ko'proq yelib ketdi. Insof qilaylik endi. Mana. Bir haftadan beri suv kamaydi. Alo, Suv yo'q deydilar. alo. Tovalarimizdan suv. Almaysan telefon. Uyga do'stlar keladi. Et solib qo'y. Ya. Voy, et solib qo'y deyman. Kechagi bugun свежий solish kerakda. Ne? Voy, salaver bo'lgan, ko'p ele salda. Ko'proq, hem et jebey 2 kundan beri sovuqtab ketmay oldik. Ko'proq solib qo'y, nima qilib qo'ysin. Shoshma, nima qilib o'tiraylik-da. Qanday? Et yo'q bo'lsa so'yamiz-da. Kim so'yadi? O'zim ele so'yam. O'zim ele so'yib yurmadim bile. Bir kunda 3 ta so'yib qo'yam kerak bo'lsa. Kishi qanchalik ko'p bo'lsa, o'shancha so'yiladi-da. Давай, давай, давай. Ha, bu yoqda qo'shni, ana давай, ana chalaman, qo'shni. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sotib aka, qalaysiz? Sog'liklaringiz tinchmi? Ha, yaxshi, Xudoga shukr. Yuribsiz, jiyanlar kattaryaptimi? Ha, yaxshi, yaxshi. Bayramlar bilan, bayramlar muborak bo'lsin. Ha, Ha. 31. Mamlakatinglarning mustaqillik bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Seniki men dag'i. Rahmat. Yaxshi yuribsiz tag'a. Ha, yurasiz. Jiyanlar kattaryaptimi? Kelin ham yuribdimi? Ha, yaxshiroq. Ha, yaxshi yuribmiz. O'zing qanday? Biz ham yuribmiz tag'a, sekin shu dehqonchilik bilasiz. Ha, Bodring ekanmiz, pomidor ekanmiz. Bu yoqqa bizga Qirg'izistonga qachon kelding? Tushunmadim. Bizga Qirg'izistonga qachon kelding deyim, bayramdan keyin keldingmi? Ha, sizlar tomonga bormadim tag'a hali. Qanday? O'zimiz tomonda yuribmiz da. Yo'q, Qirg'izistonga qachon? Ha, kechirasiz tag'a, o'tib ketibmiz endi. Shunday o'tib turamiz. Qo'shnimiz tag'a. Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi yuribmisiz? Yaxshi yurasiz, yurasiz. Ha. Ya mana mal joyib, genendirek bosib bunday qo'ylar joyib kelib, bir tug'anlar bilan сөйлешіп. Ha. Mayramda yurib qolib boshlab qoldi. Endi tog'a, molni ham mol bo'lib qarasang, mol bo'ladi tog'a. Bo'lmasa bo'lmaydi. Туура. Мал. Малды караш керек да. Туура да, туура гап. Өзү эгемендүүлүк майрамы деп жүрүп, майрамдар катары менен бир күн, бир жума майрамда. Силерде майрам өттүбү? Ha, bizda ham bayram o'tdi, zo'r bo'ldi, tag'a. Ha. Ha, sizlarda ham demokratiya, ha, yaxshi sizlarda ham. Бизде эгемендүүлүк күчтүү да бизде. Америкада да бизде биздегидей эмес да, ачык. Nimaga? Каалаганыбызды айтабыз. Hı. Площадь ка чыгып туруп, президент кетсин деп коебуз. Ha, bizda ham mana shunaqa. Кайчы? Ha, sizlardagi, bizda ham mana shunaqa. Biz ham площадь ga chiqib turib, Qirg'izistonni prezidenti ketsin deb baqiraveramiz, tag'a, biz ham. Бирок ошентсе деле бизде эмес да баары. Ha. Бизде кененчилик, каалаганыңды кыласың. To'g'ri gap, tag'a, to'g'ri. Анан мына эгемендүүлүктө бизде көп нерсе өзгөрүптүр. Ha. Өкмөт айтты. Nima? Жыргап жашап атпыз, кыскасы. Ha, yaxshi. Аябай. Силерде эмне өзгөрүүлөр болду? Endi bizda o'zgarish juda ham ko'p bo'lyapti, tag'a. Lekin o'zgarish sizlarda bo'lmayapti. Неге? Hech narsa qilmayapsizlar, nima qilyapsizlar? Кандай эч нерсе? Biz katta katta здания larni, uylarni, дом larni qurib yubordik, tag'a. Sizlar hali ham indamay o'tiribsizlar. Кандай үндөбөй отурасың? Sizlar tomonni ko'rib, bular bir yoqqa ko'chib ketganmi deb qo'yaman. Эй, кошуна, Ha. биз эмне, колдон келбей аткан үчүн бир нерсе курбай атат деп ойлоп Biz атасың? katta katta здания lar quryapmiz, tag'a. Sizlar hali ham mana shu bo'yicha turibdi-yu. Ошо айтып атпайм, колдон келбеген үчүн курбай атат деп атасыңбы? Кол бошобой атат, биз Россияны куруп берип атабыз го баарын. Ha, to'g'ri. Бизде усталар көп, Ha. акчабыз деле жетет. Бирок атайын курбай атабыз. Nimaga? Эми кошуналык катары бир секретин айтып коеюн. Hı. Биз тарыхты бузгубуз келбейт да. Ha. Мына. Ата бабаларыбыздан кандай келген болсо, ошол бойдон эчтекесине тийбей, бала бакырага өткөрүп берейли деп атабыз. Эчтекесине тийбейбиз. To'g'ri gap, tag'a, to'g'ri Мына, gap. мына мисалы. Тарыхты бузсаң, бузулуп калат. To'g'ri, Мына to'g'ri. сен окуган мектеп кана? Ha, man o'qigan maktab qolmagan, tag'a, 10 yil murda oldin maktabni buzib, o'rniga katta qilib maktab, 5 этаж qilib maktab qurib qo'yganmiz, tag'a. Тетигиби? Ha, mana katta maktab. Eski maktab yo'q-ku. Мына, көрдүңбү? Surdirib yuborganmiz. Азыр кана мектебиң десе, тетин көрсөтүп атат. Эч ким ишенбейт ага, сенин мектеп экенин. Hı. Көрдүңбү, тарыхың жок, сен жоготуп бердиң. А биздин тарых турат. Тигине көк мектепти көрдүңбү тигине? Tag'a? Ушу бойдон турат мына. Manami? Ана мектеп, көк мектеп. Ana shu maktabmi? Ооба. Men uni somonxona deb yuribman, tog'a. Э, кайда самангана? Мектеп. Мына ошол жерге атам окуган, мен окугам, менин балдарым ошол жерге окуйт. Mana dadang sohga ketyaptimi mana? Ha, O'qishga ketyaptimi? Мугалим. Ha, domla. Ha. Ала ошо көк мектептин биягындагы бузулган эме турат го, дубал. Ha, eski devor turibdi. Ошол чоң атам окуган. Көрдүңбү? Ha, Тарых. Мына биз көрсөтө алабыз. Мына дейбиз. Ha. Ko'rsatasizlar. Ha, тарыхта көрсөтсөң Endi ордунда tog'a, турат. tog'a, manaqada yana bir gap. Buna O'shqa raja katta ko'pir quryatuvdi. Aha. Ha, shu nima bo'ldi? To'xtab qoldi yo'q shu. Bo'ldimi? Qoladi mana shu bo'yicha. Жок, ал Hı. бир шаардын башчысын коюп койсок, бир баланы, Мелис деген бала. Hı. Тарыхты окуган эмес окшойт. Жакшынакай тарых болуп турган эмени бузуп салбадыбы? Ha. Сонун болчу дагы. Кулайын, кулайын деп, жерлер чуңкур буңкур болуп, эми кулайын деген сон тарыхты бузуп салды да бала. Анан элдер жини келди дагы, жумуштан кетирип салды. Тарыхты бузду да. Ha shu ko'prik tushib ketganda nima bo'lasiz, tog'a? Түшүп кеткенде сонун тарых болмок да. Nimaga? Чет мамлекеттен келгендерге айтмакпыз. Мына көпүрөнүн алдында Ала-Тоо калып кетти деп айтмакпыз. Ha. Биз ошондой жерге эстелик тургузуп коебуз сразу. Unaqa bo'ladigan bo'lsa, 2 yil oldin Qorasuvda tushib ketgan to'la juda ham katta tarix bo'libdi-da. Tushib ketdi-yu bitta tualet. Ошону байкабай калдык да. Ha. Ошо тарыхты жоготуп алдык. Ha. Эгер ошо түшүп кетерин билгенде, мурда эле эптеп бир нерсе менен тиреп болсо да алып калмакпыз. Эми неме болуп калды? Ha, yaxshi. Endi, tog'a, sizda bir gapim bor edi. Ha. Mana shu siz turgan joy necha yildan beri turibdi-da. Bu jermi? Hali hech narsa ekmadinglar ham, qurmadinglar ham. Mana shu yerni so'ray dedim, tog'a, sizdan. Кандай эчтеке, жөн эле турат деп атасың? Ha. Кызык го, турчу нары. He. Нары тур. Мына мен бу жерге мындай жамбаштап жатам. Тетиги жерде туруп, тетиги жерден кетмен чапчы. He. О, ошону карап жатышым керек да мындай. Кыргыз өзү ошондон ырахат алат да. E, tog'a, unaqa bo'ladigan bo'lsa, mana mana tomoningizdan kun tegyapti, ko'rdingizmi? Aha. Mana chindan mana yildirib qo'yaylik. Mana. Kunni to'satdi ko'lagada. Shapadada yotasizda, tog'a. Э, чын эле? Mana. Ушул оюма келбептир. Мурда эле ушинтип көлөкөлөтүп койсом болмок экен. Zo'rg'a, tog'a. Endi manaqa, tog'a. Gap gapi, mana shu siz turgan joydan bir 2 metr joy bersangiz juda ham zo'r bo'lardi, tog'a. Nega? A, o'sha yerga tarvuz ekardim. Siz jo'ralar bilan kelar edingiz. Jo'ralar bilan kelganda mana shu tarvuzlardan zo'r zo'ridan so'yib berardim, tog'a. Do'stlarim. Ha, jo'ralar bilan kelganda biz tomonga qarab, "Husanboy" deydi, "E, tog'a, labbay" deb. Husanboydan to'liq ham aytmaysiz, tog'a. Yarim gapingizdan tushaman, tushunaman. Aha. Men tomonga qarab, "E, hu" deysiz, Болду. hammasi tayyor bo'ladi, tog'a. Э, жакшы экен. Ana yerda 2 metr yilib bering, tog'a, zo'r bo'ladi. Мындай кылалы. Ha. Мен досторум менен келип жатканда мен сени кызматчым деп коем. Ya, bo'ldi, tog'a. Siz hurmatda va biz xizmatda, tog'a. А, болду. Ishni qilamiz. Мен жатып алып, ху ху дегенде алып кет, дарбыздардан алып кел деп Bo'ldi, тур. tog'a. Hu Ne? deysiz, tushunamiz. Болуптур. Мына дарбыз эккенге мына жер Ana, мындай кылып mana, коелу. mana, mana. Zo'r bo'ldi, Aha. tog'a. Lekin manaqada, tog'a. Bu dasturxonda tarvuz o'zi yolg'iz tursa juda ham xunuk ko'rinadi-da, tog'a. Tarvuzni yanida qovun bo'lmasa bo'lmaydi, tog'a. Коомбу? Mana shu tarvuzni taom qovun bilan tarvuz mana shunaqa turishi kerakda. Qovun Nega? bilan tarvuzi Hasan Husan singari turishi kerak. Mana shunaqa. Эгиз десең, э? Lekin yana jinday jilib bersangiz, tog'a, qovun ekardim, zo'r bo'lasiz, tog'a. Nima deysiz shu gapga? Чын эми дасторкон көрктүүрөөк болот да я. Bunani sal kattaroq yilib berasiz, tog'a. Nega? Lekin qovunni manaqa turasidan ekanman, qovun manaqa so'sadi-yu, bilasiz. Ashqa jinday kattaroq yilib bering, tog'a. Мейли, мындай бир аз. Baraka toping, tog'a, baraka toping, kam bo'lmang. Suv otsangiz nam bo'lmang deydi, tog'a. Endi, tog'a, manaqa. Jo'ralar bilan kelganda osh yeysizlar, to'g'rimi? Ha. O'sha osh yegan paytda oshni ustida shakaraf bo'lmasa bo'lmaydi, tog'a. Pomidor, shakaraf. Mana shu yerdan jinda yana jilib bersangiz. Pomidor ekasdim, tog'a. Buni shu oshni tayyorlab, pomidordan to'g'irlab, piyozdan mayda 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 to'g'irlab, tog'a. Shakarafni qilib oshni ustiga bosib berasiz, tog'a. Ana shakarafni bosgandan keyin menikini yemabsiz, bu dunyoga kelmabsiz bo'lasiz, tog'a. Жакшы. Ай, сарт алдап атасың, э? Жок, болбойт, болбойт, болбойт. Кой. Nimaga? Болбойт. Бияка мен мындай кой жайышым керек, бала бакырам менен кичине кенен басып жүрүшүм керек да. Болбойт. Аны мен помидор базардан сатып алам. Endi pomidorda Ар бир нерсенин өзүнүн орду болот, өзүнүн баасы болот дегендей, жөн эле турган жерден мына бердим 2 метр. Balli. To'g'ri gapirasiz, tog'a. Har narsani o'zini bahosi bo'ladi, tog'a. To'g'ri gap, mana. O'zini bahosi bo'ladi. Ha, shu yerni pulini solib kelganmiz, tog'a, mana. Rubl bo'yicha, mana ko'ring. Bir pachka, tog'a. Mana shu pulni olib bir katta taltayib qo'ying, tog'a. Bitta taltayib qo'ying. Ag'ach. Mana pulini beramiz, tog'a. Tog'a, tog'a, tog'a. Pulini beramiz, pulini beramiz. Mana aka. Bitta taltayib qo'ying, tog'a, mana shu. Bitta zo'r taltayib qo'ying, kattaroq taltayib qo'ying. Mayli, o'lib ketsin, mынакей. Ana aka. Mana tog'a, mana shuni mana. Mana shu yerga ildiramizda, tog'a. Ha, bo'pti. Mana zo'r bo'ldi. Endi lekin tog'a, to'y qilayin deyapman men. Ha. Endi mana o'zingizlardan ham bor-da bir pachka. Yana bitta taltayib qo'yman shunga. Ha, bo'ldi ham kechgina taltayib. Tog'a. Taltayib qo'ying. Ya qo'y. Tog'a. Tog'ajon. Tog'a. Taltayib qo'ying. Tog'ajon. Taltayib qo'ying. Tog'ajon. Taltayib qo'ying. Tog'ajon. Ya mayli, o'lib ham ketsin aka. Ha, baraka toping. Mana jeda tush. Yana jinday jilib qo'ying, tog'a, jinday. Ana. Avo. Mana, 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 mana tog'a. Mana endi zo'r ish bo'ldi mana aka, tog'a. Mana. Mana pulni olasiz. Zo'r bo'ldi, tog'a, mana shu. Ha, bo'ldi. Ha. Bo'ldi bu yoqda. Qovun tarvuzni ekamiz, tog'a. Ha, bu yog'i ozroq bo'lib qoldi ham kichkina bu yoq. Nima qilaylik, ari beri bosaylik. Ha. Ha. Bo'pti ham. Yaxshi bo'ldi. Ishlaring yaxshi bo'lsin. Men to'y qilyaptim ele. Ha. Az bu yoqda do'stlarimni chaqirib, bu yoqdan Hasanni chaqirib kelayin dag'i. Tog'a. E, Lekin граница dan o'tgan bo'lmaydi, tog'a. Unaqa qilmang, tog'a. E, Hasan Yo'q, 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 tog'a, qo'y. Bizni soldatlar otishib yuboradi. Qo'y. Nima qilasiz, tog'a? Nima kerak bor shuncha holvan, nima kerak bor sizga? Yuravering o'zi tomonda. Hasanni chaqirib kelayin deb to'y. Hasan har kuni to'yda yuribdi, tog'a. Yuravering, o'zingiz to'yni qilavering. Nima qilasiz o'tib? Bir bas bor biri. Qanaqa gapga tushunmagan dumboqsan? Chopib yuboraman ketmon bilan, ne padaringga la'nat. Soldatlar bu otishib yuboradi tog'a. Qo'ying, tog'a. O'kish. Gapni ko'paytirmang. Qo'shni o'zi. Tog'a, bu yerni men pulga sotib olganman, tog'a. Pul ketgan buga. Qo'ying, tog'a, unaqa. Pul. Mana mana pulim. Al. Tur, men borib Hasan chaqirib kelayin nima. Ya, tog'a. Bu yer buncha pul turmaydi. Juda ham qimmat turadi yer. Qanday qimmat turadi? Men hozir Ya, bo'lmaydi, tog'a. Qo'shasiz yana. Yana qo'shing. Yana qo'shasiz. Man bu deb men kishini mana bo'pti men. Bu o'zimizni pullar tog'a. Yana qo'shasiz, o'zingizdan qo'shasiz, tog'a. Ha, bu pulga bo'lmaydi. Bo'pti mana yashilman. Al, men. Ana, mana tog'a. Endi o'zingizga keldingiz, tog'a, mana. Mana. Bo'ldi, qo'yavering. Pulni olamizda endi mana qilasiz, tog'a. Mana shu yerdan mana nechka yo'l turibdi-yu. Aha. Ana shu yerdan yo'l beraman, tog'a. Ana shu yer bilan bitta borib kelib olasiz. Lekin keyin o't. Lekin narigi tomoniga ehtiyot bo'ling. Narigi tomoni Tojikiston. Tojiki medidan pajirat emas, Astarayda olib kirib ketadi. Ha. O'sha yerdanmi? Ha, ana shu yerdan. Bu bu yog'i jar. Ha, shu jorni qiri bilan yuraverasiz, tog'a. Aqiri bunday chet, buni eshakning yo'li bilan ketaymi men? Ha, bali. Ana. Eshak bo'lmasang, ashuncha yerda sotolmiding? Eshak ham orqondalgan yeriga molni keltirmasdan tepadi-yu. Eshak qilmaganni qilding-ku. Ash eshakka o'xshab ash yerda yuraver, yetim. Qo'shna. Suylashaylik, qo'shna.